payg'ambar alayhissalotu vassalomni ismlarini birinchi fazilati odamni iymoni ekan. E'tibor bering. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Mana shu so'zni aytgandan keyin odam iymonga keladi, islomga keladi. Shayx Zakariyo aytadilar, Mahmud, Hamid, Ahmad deb bir ikki maqtaladigan odamni aytsa, Muhammad deb to'xtovsiz maqtaladigan odamga aytadi deydilar. Rasulullohning qabrlaridan qiyomatgacha odam arimaydi. Nega bunaqa? Rasululloh Muhammadurlar sallallohu alayhi vasallam. Bu so'zni xususiyatlarini eshiting. Muhammad so'zi arab tilida 4 ta harf bilan yoziladi. Mim, ha, mim, dol. Alloh so'zi ham 4 ta harf bilan yoziladi. Alif, lom, lom, hu. Nima bu tasodifmi? Bu yog'ini eshiting. La ilaha illalloh 12 ta harfdan iborat ekan. Muhammadur Rasululloh ham 12 ta harfdan iborat ekan. Bu ham tasodifmi? Ketini eshiting. Abu Bakr Siddiq ham 12 harfdan iborat ekan. Umar ibn al-Xattob ham 12 ta harfdan iborat ekan. Usmon ibn Affon ham 12 ta harfdan iborat ekan. Ali ibn Abi Talib ham 12 ta harfdan iborat ekan. Nima bu ham tasodifmi? Muhammad alayhi salatu va salomning ismlarining o'zi mo'jizadir. Hadislarda kim farzandlik bo'lsa, o'g'lonlik bo'lsa, meni ismimni, meni yaxshi ko'rib farzand degan Muhammad deb ism qo'ysa, qiyomatda o'sha Muhammadni ham ism qo'ygan zotlarni ham Alloh jannatiga kiritadi dedilar. Sharhada bir narsani keltirgan. Mahshar deydigan bir vodiy bo'lar ekan. Unda yaxshi yomon, erkak, ayol, mu'min, kofir, mag'lub, mavjud hammasi yig'ilar ekan. Mana shu joyda bitta xitob bo'lar ekan farishtalardan. Allohimni bandalarini ichidan Muhammad deganlari bormi desa, bilmadim, 1 millionni qo'l ko'taradimi yoki 1 milliardni biz deydim. Shularni Allohim gunohini kechaman debdi, jannatga kiritaman debdi. Habibimni ismini hurmatidan debdi. Ikkinchi keltirilgan hadisda kimni ayoli homilador bo'lsa desa, agar shu tug'ilajak farzandni ismini Muhammad deb qo'yaman desa, shu bola o'g'lon farzand bo'ladi dedilar. Hech shu gapni tegini topolmas edik. Qizi ko'p odamlar ulamoga murojaat qilganda, endi tug'iladigan farzandingning otini Muhammad deb qo'yaman degan, shu o'g'il bo'ladi degan gapni tegini topolmas edik. Hadisda bor ekan, kitobda bor ekan. Uchinchi keltirilgan hadisda qaysi onani qornida bola turmasa desa, agar shu tug'ilajak farzandimni ismini Muhammad deb qo'yaman desa, o'sha bola yashab qoladi dedilar. Yana aytadilar, taom yeyotganda, mo'minlar jam bo'lganida, maslahatlar, mashvaratlar bo'layotganida yoki tijoriy aloqalar, bu shartnomalar tuzilayotganda ichidan bitta Muhammad degan odam bo'lsa, shularni hammasiga Allohni barakoti yog'adi dedilar. Birodarlar, shuncha odamni ichida bitta Muhammad degani bo'lsa ichimizda, shuni sababidan Allohimni barakotlari, xayrlari yog'ar ekan. Ismoil haqqi aytadilar, Muhammad nomini hurmatlashlik, e'zozlashlik, bunga diqqat qilib e'tibor qilishlik har bir mu'min uchun lozim balobud deydilar. Yana bir masalani keltirilgan kitoblarda, bolaga Muhammad deb ism qo'ydik, hop, Muhammad yaxshi bo'ldi, lekin bolada endi bir xato qiladimi, bola deb bir g'alat qiliqlar qiladimi, shuni agar kim so'ksa shu bolani, ismini qo'shib, ham Muhammad falon bo'lgin, ham Muhammad tugun bo'lgin deb qolsa, to'rt mazhabda kofir, xotini taloq degan. Shuning uchun tamyiz qilinar ekan. Tamyiz degani Rasulullohni ismlari bilan bizni farzandimizni ismini ajratib olar ekanmiz, ajratishda. Masalan, Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf, Muhammad Amin. Birodarlar, hamma ulug'larni nomini qarang, hammasini oti Muhammad. Imom Buxoriy ismlari Muhammad, Abu Iso at-Tirmidhiy ismlari Muhammad u kishini, Al-Hakim at-Tirmidhiy u kishi ham Muhammad, Imom Muslim u kishi ham Muhammad. Alloh rahmat qilsin shayximiz hazrat, Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf. Qarang, ahir Muhammad ismiga qanaqa barakotlar yoqqan. Hurmat qilish haqida Mahmud G'aznaviy deydigan bir podshoh bo'lgan ekanlar. Bu odam bo'lgan odam, shunaqa bir podshoh bo'lgan Mahmud G'aznaviy. Bu kishi Amur Temur hazratdan ilgari
Zahiriddin Muhammad Bobur Hazratdan ilgari Hindistonni shu odam zabt etgan. Bu odam Mahmud G'aznaviy Hazrat nihoyatda dindor, xudojo'y odam ekanlar. Nihoyatda taqvoli odam ekanlar. Shu kishini Muhammad deydigan bir tansoqchilari bor ekan. Shu tansoqchilarni bir kuni Mahmud deb chaqirib qoptilar-ku. Hamma hayron. Ey Muhammad, nima bir g'alati ish qilding? Noto'g'ri ish qilding. Shoh seni Mahmud deb chaqiryaptilar. Yana bir pastlar Muhammad deb chaqirib ketdilar. Vazir so'radi. Sultonim dedi. Bu dedi, nima noto'g'ri ish qildi? Otini Mahmud deb chaqirib qoldingiz, yana Muhammad deb ketdingiz. Mahmud G'aznaviy aytarmishlar. Birodarlar, meni kechiringlar, men ham bandamanda, betahorat bo'lib qoldim. Betahorat og'zim bilan Rasulullohning ismini aytgani uyaldim. Mahmud deganimga rozi bo'lgin degan ekanlar. Ketidagi hadisda Bani Isroilda bir gunohkor yashar edi. U 100 yil gunoh qilgan ekan. Shu olamdan o'tganda Bani Isroilda odamlari olib chiqib ahnatxonaga otib yuborishgan ekan. Ey badbaxt, o'zingni ham qursin, jasadingni ham qursin. Hazrati Musoga Allohdan vahiy bo'pti. Bandamni ahnatxonadan chiqaring, uni tanini yuvib, unga janoza o'qing degan farmon bo'pti. Hazrati Muso kelib, aytilgan joydan jasadni chiqarib, yuvib tarab tursalar Bani Isroilni odamlari. Ey Allohning payg'ambari Muso, bu badbaxt-ku bu. 100 yil noto'g'ri iflos ishlarni qilgan. Buni biz ahlatxonaga tashavorganmiz. Allohga aytdilar Muso alayhissalom, Allohim, bandalaring buni gunohkor deb guvohlik berishyapti-ku. Allohimdan vahiy keldi. Shundoq ey Muso dedi. Bu bandam gunohkor dedi. Lekin bu bandam har gal Tavrotni ochganida, varaqlaganda Muhammad degan nomni ko'rganida ko'ziga surtar edi, shuni o'par edi, shuni hurmatidan gunohini kechib qo'ydim dedi. Birodarlar, Muhammad nomini Alloh uchun hurmat qilishimiz kerak ekan. Bu o'rinda masalani uzoqqa olib borib bo'lmaydi. Bundoq ma'nolarni hozir biz makana Muhammadun so'zini o'zidan o'talmadik bu yoqqa. Bu yog'ini aytish uchun soatlab vaqt kerak bo'ladi. Lekin bu joyda to'xtatishga majburmiz, chunki bu jamiyatga, odamlarga bu malol kelmasligi kerak. Lekin birodarlar, xulosa shuki, Rasulullohning nomlari ulug' ekan. Ul zotning nomlariga qilingan hurmat ham savob ekan. Uni behurmat qilishlik gunohi azim ekan. Bundan o'zimizni tiyaylik ekan. Mana xulosa. Allohim, Rasulullohning shafoatlaridan barchamizga nasib eylagin. Chahori